Rakete internet nima deyapti bu? 4G antenna, yorbora ishi. Mustahkam turibdi. Konkret nima qilingan? Samarez, mix ishlatmaymiz. Samareza turibdi. İnternet tezligini ölçüp veraman. Qashqadaryo, Shahrisabz. Hammasi bitta kadrda. Mana. Ketdi. Simsiz internet tushmaganlar uchun signal silabi, simli internet bormagan joylarda simsiz internet qo'yib beramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar, do'stlar. İnternetimiz 40 konkret ketdi mana. Yana nimani ko'rsatay? Buroq nima skachat qilib ko'rsataymi? Ketdi. Ketdi, ketdi, davay. 64 deyim deb ayt. 65 ekan. 3 kun, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kunda 60 MB cho'ntakka. Konkret. Qiziqqanlar bo'lsa, sizga yozamiz.